Yaratuvchilar raqobati Tangri hukmida. O'rningni bo'shat desa, bo'shatasan vaqt kelsa, ildiz bilan qo'parmas, olma hosil berib tursa. Tangri bilan tenglashar, goho manman odamlar, Yaratganga bosh egar 18 ming olamlar. Tangri bilan tenglashsa, mol-mulk ketar sochilib, bir zotni baxtli qilsa, nuri yog'ar Tangrining sandiqlari ochilib. Tabiatni do'st bilib, yashayver qo'ldan kelsa, yeya icha to'yarsan, yashil dunyo bor bo'lsa. Mendan sendan burun ham gulu tikon bor bo'lgan, dedi ulug' kishilar, yaxshisin tanlab olgan.